Assalomu alaykum. Bugun gumbaklar qanday qo'yiladi va atvodka qanday yasaladi, mana shu haqida biroz video qilaman. Atvodka o'zi bu yangi oila degani, yangi oila bo'ladi, lekin unda ona bo'lmaydi. Ana shu atvodka yasalgan, mana 5 ta mana eshigi yopiq, hozir ochaman. Kecha yasalgandi, endi arilar chiqishni boshlayapti. Ana masalan aringiz bo'lsa-yu, ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, 2-3 ta romkasini yopiq tuxumlari bilan olasiz. Mana shunaqa qamab qo'ysangiz agar 1 sutka, 2 sutka, endi o'zini uyiga bormaydi-da, shu yer o'zini uyi bo'ladi. Shu chiqqan joyiga hammasi qaytib kiradi. Hozir buni ochib ko'rsataman. Mana shu atvodkamiz. Bu yerda 3 ta romka. Hozir bunga gumbak qo'yaman. Mana shu gumbagimiz arilari bilan hozir shuni qo'yamiz. Bugun kuchli napat bo'lyapti. Napat bo'lish paytida qo'ymaslik kerak. Endi sizlarga ko'rsatish uchun majbur qo'yaman. Xo'p, qayerda ari ko'p bo'lsa, o'sha yerda buni qo'yish kerak. Iloji bo'lsa, mana bunaqa ana shu teparog'i joyda. Bu plastmassani bir tomonini shunday qilsaman, bo'ldi. Yopaman-da ikkinchi romkaga bunday yopishtiramiz. Bo'ldi, bu gumbak endi yiqilmaydi. Nasib bo'lsa onasi 4-5 kunda chiqadi. Arilar bugun napat qilyapti. Shuning uchun napatda bunaqa ishlash xavfli. Bir-birini o'ldiradi arilar. Tak. Yasagan gumbaklarni hozir olib chiqaman. Hammasiga bibudi kiygidiraman, bibudi. Ana matkaga arilar yopishib o'tiribdi. Ana shu yeriga qotgan asaldan qo'yish kerak, qotgan asal. Ana shu yerda 23 ta hammasini bibudiga kirgizib qo'ydim. Faqat bittasini borib alohida boshqasiga berdim. Bu yerda 23 ta.